Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun biz sizlar bilan 2-sinf ona tili darsini onlayn tarzda o'tamiz. Darsga tayyormisiz? O'quv qurollaringizni tayyorlab, darsga tayyor bo'ling. Bugungi darsimizning maqsadi oz-oz o'rganib dono bo'lur, qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lur. Darsimiz shiori: Biz O'zbekiston bolalari barkamol avlod kelajagimiz. Vatanga tayanib, ustozga suyanib, kelgusida komil inson bo'lamiz. Komil inson bo'lishga tayyormisiz? Ajdodlarimizga munosib farzand bo'lish uchun har doim bilim oling. Aziz bolajonlar, biz sizlar bilan matn, nutq mavzularini o'tgan edik oldingi darslarda. Bugun sizlar bilan o'tilgan mavzularni mustahkamlab olamiz. Uyga vazifa 308-mashq. 308-mashqda topishmoqning javobi boy chechak chiqdimi, bolajonlar? Barakalla, topishmoqimizning javobi boy chechak. Qani bir bilimlaringizni sinab ko'raylikchi? Birinchi test. Matn nimalardan tuziladi? So'zlardan, gaplardan, harflardan. Ikkinchi test. O'zaro bir-biriga bog'langan gaplar nima deyiladi? A. Gaplar. B. Matn. D. Savollar. 3-chi test. Qaysi qatorda gap berilgan? A. Keldi, bahor, sovuq. B. Ochildi, barq. D. Polizda qovun pishdi. Testlarni bajardingizmi? Bir bajargan testlarimizni tekshirib olaylikchi. Barakalla. Sizning ham testingizda javoblari shunday bo'lgan bo'lsa, demak, testingiz to'ppa-to'g'ri. Rag'bat kartochkasi sizlarga. Bugungi mavzumizni 309-mashq bilan davom ettiramiz. Gulbeor matnini yaxshilab o'qing va birinchi bo'limini daftaringizga ko'chiring. Gulbeor 1 yillik manzarali o'simlik. Etli, pushti rang, poyasi bor. Bargi ham etli va sersuv, sariq, och sariq, pushti qizil rangda gullaydi. Gulbeor matnida narsa va narsaning nomini bildirgan va belgini bildirgan so'zlarni topib, tagiga to'lqincha va bir chiziq chizishni unutmang. Gulbeor o'simlik, poyasi, bargi. Bunga bitta bir chiziq chizdingizmi, bolajonlar? Barakalla. Manzarali, etli, sersuv, pushti, sariq, och sariq, qizil. Bu so'zlarga to'lqinchali chizdingizmi? Barakalla aziz bolajonlar. Afarin. Endi 310-mashqqa o'tamiz. 310-mashqda berilgan topishmoqni tinglang. Kunduz nurin sochadi, kechga borib qochadi. Topishmoqimizning javobini topdingizmi, bolajonlar? Afarin. Barakalla. Topishmoqimizning javobi siz topgandek quyosh. Berilgan so'zlarda harf birikmasi bormi? Harf birikmasi, bolajonlar, ikkita harfdan birikkan bo'ladi. Ikkita undosh harfning birikishidan hosil bo'lgan harflar harf birikmasi deyiladi. Harf birikmasini topib, tagiga chizishni unutmang. Bugun sizlar bilan biz matn yuzasida bilimlarimizni oshirib bordik. Uyga vazifa 311-mashq. Mashqda berilgan she'rni chiroyli qilib daftaringizga ko'chiring va qarama-qarshi ma'noli so'zlarni topib, tagiga chizishni unutmang. Keling, men sizlarga misol keltiraman. Qarama-qarshi ma'noli so'zlarga issiq, sovuq, past, baland, katta va kichik ajratib ko'rsatilgan so'zlardan qarama-qarshi ma'noli so'zlarni toping, tagiga chizishni unutmang. Bugun sizlar bilan biz ona tili darsini o'tdik. Darsimiz sizlarga yoqdimi? E'tiboringiz uchun rahmat. Uyga vazifani bajarishni unutmang.